samarqand shahridagi uchinchi sonli tug'ruq majmuasi akusher ginekolog vrachi vazifasida ishlab kelgan shartli ravishda ism familiyasi o'zgartirilgan nargiza botirova o'z kasbiga nisbatan beparvolik va insofsizlik bilan munosabatda bo'lishi tufayli bir ayol dunyodan ko'z yumdi bugun esa nargiza botirova bu qilmishi uchun sudning qora kurcsisida gap shundaki ikki ming o'n sakkizinchi yil o'n beshinchi noyabr kuni nargiza botirova o'zi ishlagan tug'ruq majmuasida farzand ko'rgan bayropovaning davolovchi shifokori sifatida uning umumiy ahvolini to'g'ri va to'liq baholab tug'ruqdan so'ng boshlangan metroendometrin o'z vaqtida aniqlab kombinatsion antibiotik terapiyasi gemotransfuziyani o'z vaqtida bajarishi lozim bo'lgan biroq o'z kasbiga nisbatan beparvolik va insofsizlik bilan munosabatda bo'lishi tufayli o'z vazifasini bajarmasdan bg qon bosimi va tana haroratini o'lchash hamda og'riq qoldiruvchi deklafia tibbiy muolajasini amalga oshirish bilan chegaralangan oqibatda ikki ming o'n sakkizinchi yil o'n to'qqizinchi noyabr kuni ayolning umumiy ahvoli og'irlashib jarrohlik operatsiyasi o'tkazilishiga qaramasdan vafot etgan ya'ni tibbiy yordam ko'rsatishdagi yo'l qo'yilgan nuqsonlar sabab bir ayol farzandini dunyoga keltirib olamdan o'tgan nargiza botirova qilgan jinoiy ishini yopish maqsadida bemorning tug'ruq bayonnomasini o'zgartirgan va hujjatni qalbikilashtirishga erishgan marhumaning yaqin qarindoshlarining so'zlariga ko'ra beropova homiladorlik vaqtida doimiy tibbiy ko'rikdan o'tib turgan ayolni tug'ruqxonaga olib kelishgan ko'p kuttirmay chaqaloq qilgan biroq ikkinchi kuni kechasi bilan sovuq qotib chiqqanligi sog'lig'i yomonlashayotganidan shikoyat qilgan vrachlarga bu haqida aytganida tekshiruv natijalarini aytishlarini bildirishgan oradan ma'lum vaqt o'tgach shifokorlar bemorni apenditsit ekan deb yaqinlariga dori va tibbiy vositalar ro'yxatini berishgan ammo b be bro olamdan ko'z yumgan jinoyat ishlari bo'yicha samarqand shahar sudining sudyasi farrux samatovdan olingan ma'lumotlarga ko'ra sudlanuvchi nargiza botirovaning qilmishi jazosiz qolmadi unga uzil kesil o'tash uchun uch yil muddatga muayyan huquqdan ya'ni tibbiyot muassasalarida mansabdorlik va moddiy javobgarlik lavozimlarida ishlash huquqidan mahrum qilgan holda to'rt yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan